Assalomu alaykum. Humanuz axborot portalida xabarlar 24 informatsion dasturi. Bugungi dasturimizda Senat ommaviy tartibsizlikka da'vat qilganligi uchun jinoiy javobgarlik belgilashni ma'qulladi. Aqlli bekat loyiha hujjatlarini tayyorlab berishni va'da qilgan firibgar qo'lga tushdi. Xorazmda boshqa kompaniya brendidan foydalanib tuz sotgan korxonaga chora ko'rildi. Myanmada namoyishchilarni tarqatish vaqtida 38 kishi halok bo'ldi. Iordaniyadagi shifoxonada kislorod berish tizimi o'chishi oqibatida 9 kishi vafot etdi. Markaziy Yaponiyada qor ko'chkisi natijasida bir necha kishi jarohat oldi. Endi xabarlar tafsilotiga o'tamiz. Profi Education. Biz bilan tez va sifatli o'rganing. Oliy Majlis Senati 12 mart kuni bo'lib o'tgan 13-chi yalpi majlisda ommaviy tartibsizlikka da'vat qilganlik uchun jinoiy javobgarlik joriy etish va qonunchilikka qaratilgan boshqa o'zgartirishlarni ma'qulladi. Endi qonun prezident tomonidan imzolanishi kerak. Unga ko'ra Jinoyat kodeksining 244-chi moddasi ommaviy tartibsizliklar quyidagi bandlar bilan to'ldiriladi. Hokimiyat vakillarining qonuniy talablariga faollik bilan bo'ysunmaslikka, ommaviy tartibsizlikka va fuqarolarga nisbatan zo'ravonlik qilishga ommaviy da'vat qilish bazaviy hisoblash miqdorining 100 baravardan 300 baravarigacha jarima yoki 2 yilgacha axloq tuzatish ishlari yoxud 3 yildan 5 yilgacha ozodlikni cheklash yoki 3 yildan 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Aqlli bekat loyiha hujjatlarini tayyorlab berishni va'da qilgan firibgar qo'lga tushdi. Xabarlarga ko'ra, Bosh prokuratura huzuridagi departament va Davlat xavfsizlik xizmatining Qo'qon shahar bo'limlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda bo'sh turgan obyektlardan samarali foydalanishni tashkil etish markazining Farg'ona viloyat hududiy boshqarmasi mutaxassisi shahar hududida joylashgan avtobekatni aqlli bekat sifatida foydalanish uchun loyiha hujjatlarini rasmiylashtirib berishni va'da qilib, loyiha tashabbuskoridan 1500 AQSh dollarini firibgarlik yo'li bilan olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Xorazm viloyatidagi Xanqa Billur Salt O'zbek Turk qo'shma korxonasiga tegishli Saodat osh tuzi mahsulotiga o'xshash brend va qadoqda tuz ishlab chiqarib sotayotgan korxonaga chora ko'rildi. Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi xabariga ko'ra, Sadaf osh tuzi nomi bilan tuz ishlab chiqarib sotayotgan Shovat White Salt xususiy tadbirkorlik subyekti raqobatga oid qonunchilikni buzgani aniqlangan. Ayrim xaridorlar Sadaf tuzini Saodat deb o'ylab sotib olgan va sifatsizlik bo'yicha e'tirozlarni Saodatga yo'llagan. Bu holat iste'molchilarni adashtirishi mumkinligi tasdiqlangan va tegishli tashkilotlar tomonidan Sadafni ishlab chiqarishni to'xtatish bo'yicha majburiy ko'rsatma berilgan. Ko'rsatma bajarilmasa, ish javobgarni ma'muriy javobgarlikka tortish uchun sudga yuboriladi. Myanmada 14 mart kuni o'tgan norozilik namoyishlarini tarqatish vaqtida 38 kishi halok bo'ldi, yana 80ga yaqin kishi jarohat oldi. Myanma siyosiy mahkumlarga yordam uyushmasi ma'lumotlariga ko'ra, mamlakatda fevral boshida hokimiyat tepasiga harbiylar kelgach va ularga qarshi ommaviy noroziliklar boshlangach, kamida 126 nafar namoyishchilar halok bo'lgan. Uyushmada ta'kidlanishicha, aslida qurbonlar ko'proq bo'lishi mumkin. Ayni vaqtga kelib 2156 kishi ushlangan, ulardan 1837 nafari hamon ushlab turilibdi. Ulardan 3 kishi qamoq jazosiga mahkum qilingan. Hukumatning rasmiy ma'lumotlariga ko'ra, 14 mart kuni namoyishlar vaqtida 23 kishi ushlangan, biroq bu sonlar huquq himoyachilarining ma'lumotlaridan farqlanmoqda. Ularning ta'kidlashicha, bir kun davomida mamlakat bo'ylab 100ga yaqin namoyishchi ushlangan. Myanma harbiylari 1 fevralda harbiy to'ntaruv amalga oshirib, mamlakat rahbariyatini hibsga olgandi. To'ntaruvdan keyin mamlakat bo'ylab norozilik namoyishlari boshlangandi. Iordaniyaning As-Salt shahridagi shifoxonaning intensiv davolash bo'limida kislorod berish tizimi o'chishi oqibatida 9 kishi vafot etdi. 13 mart kuni yuz bergan voqea katta shov-shuv keltirib chiqargan. Al-Mayadin telekanalining xabar berishicha, voqea yuz bergan kuni 6 kishi, 14 mart kuni esa yana 3 kishi vafot etgan. Ularning barchasi shifoxonaga koronavirus bilan yotqizilgan bo'lgan. Iordaniyaning axborot vaziri Sahir Dubining ma'lum qilishicha, mutasaddi idoralar voqea yuzasidan tergov olib bormoqda. Shifoxona bosh shifokori Abdul Razzoq Al-Hashman va 4 xodim hibsga olingan. Ushbu voqea katta shov-shuv keltirib chiqargan va uni muhokama qilish uchun 14 mart kuni parlamentning shoshilinch yig'ilishi o'tkazilgan. Uning natijasiga ko'ra 20 deputatdan iborat guruh bosh vazir Bishir Al-Hasanunoh
hukumatiga ishonch bildirish masalasini ko'rib chiqish taklifini kiritgan. Bosh vazirning o'zi yuz bergan voqeani hech narsa bilan oqlab bo'lmaydigan dahshatli xato deb atagan. Shuningdek, Iordaniya podshohi Abdulloh II sog'liqni saqlash vaziri Nazir Obidatning iste'foga chiqarilishini tasdiqlagan. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, podshohlikda pandemiya boshidan 477 mingdan ko'proq kishi koronavirusga chalingan, ulardan 5 mingdan ko'prog'i vafot etgan. 14 mart kuni mamlakatda 8 mingdan ko'proq yangi kasallanish holati qayd etilgan. Yakshanba kuni ertalab Yaponiyaning markaziy qismidagi Nagano prefekturasida qor ko'chishi sodir bo'ldi va bir nechta chang'ichilar jarohat oldi deb xabar beradi ommaviy axborot vositalari. Yaponiyaning NHK xabar agentligining ma'lumot berishicha, qor ko'chishi mahalliy vaqt bilan ertalab soat 10 da Nagano va Gifu prefekturalari chegarasida turgan Narikura tog'idan otilgan. U tog' yonbag'rida chang'ida uchayotgan odamlarning bir qismini urib, bir kishini hushidan ketkazdi. Qalar esa jarohat oldi. Ommaviy axborot vositalarining ta'kidlashicha, tog'dan tushgan qor maydoni kengligi taxminan 200 metr va uzunligi 300 metrni tashkil qiladi. Siz Kyumunuz axborot portalida xabarlar 24 informatsion dasturi bilan tanishdingiz.